Assalomu alaykum, chorva barak kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Bugun 5 ta bo'g'oz molimiz bor. Shu mollarimizning ma'lumotlarini aytib o'tamiz. Mana bitta simental ham bor. Akalar, bugungi kunni eslatib o'tamiz. Bugun 28-iyul hafta kuniga yakshanba. Mana shu ikkov molimiz 5,5 oylikdan bo'g'oz. Suti yo'q ama. Sutdan chiqibdi. Mana ko'rsatib beraman. Yuvoshliklari o'ta yuvosh, oq yeldan. Mollarimiz juda yuvosh. Yeb ichishlari a'lo darajada. Yeb ichishlari a'lo darajada, mo'si ham yuvosh. Bu to'rkuray. Ikkinchi bolasiga bo'g'oz. Manosi bunisi to'rinchisigami lekin? Ko'rinchisiga bo'g'oz 5,5 oy, bunisi ham 5,5 oylik. Pullarga keladigan bo'lsak, 11 milliondan kami bor. Vodiy bo'ylab dastavkalari bor. Mana o'si 8 kurak, mana o'si 4 kurak. Hozir bo'ylarini o'lchab ko'rsatib beramiz. Monshot kinch. Ol tomonni o'lchaganda 1.25. 1.24-1.25 chiqadi. Xo'p, narigisini o'lchaymiz. Burisi 1.13-1.14. Ol tomonni o'lchaganda, lekin enlik yaqinroq bo'ldi. Xo'p. Mayt yana 3tasi bor. Bular 4 oydan o'tgan bo'g'ozlar. Bular 4 oydan o'tgan bo'g'oz. Bunisi 6 kurak, 3-uchinchisiga bu tug'magan sementalimiz. 10-chi. Mana shuni ham bo'yini o'lchab beraym. Qarab, bizda mana buni o'lchab beraydi. Mo'ri suti ham bor. Mo'ri suti qancha? 2 litr. 2 litr sut bor, 4 oydan o'tgan bo'g'oz. Mana bunu bo'yini o'lchaymiz ol tarafdan. 1.20 ga yetib yetmayapti shunday. Shoqlari ham juda chiroyli, 6 kurak molimiz. Mana orqa tomonlarida idishlari ham yaxshi, yuvosh narsa. Oqini. 2 litr suti bor mana. 4 oydan o'tgan bo'g'oz. Mana u ham 4 oydan o'tgan bo'g'oz, birinchisiga. İkinci küreklerini o'zi kürede endi buzibdi-da bu. Tek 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 bo'yini ko'rsatib qo'yaylik, da keyin olgan ma'lumotlarni ol tomondan tek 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 tek. 1.20 ga 1 santimetr qolyapti. 1-1.5 ol tomondan. Mana orqalari 10 metrlik bo'lib qolsin mana. Idishlari. Bu boshdagi bu ham o'ta yuvosh narsa. Tek, qo'rqma. Ha. Ayak ko'tarmaydi, lekin qitig'i bormi? Lekin ushab-ushab o'rgatsa, ayaqlarini ham ko'tarib beradi. Ushab-ushab o'rgatsa bo'laveradi. O'zi yuvosh ham narsa. O'rgatishga ham hojat yo'q, ora-orada ushlab qo'yish kerak. Mana. Simental 100% deymasmi? Tipa-tak deydi, mana shunaqa simental xolos. Jitcha qoni bor simental. Lekin to'n simental 100%. Oq boshlidim bilmayman. Mana yerda 8 kurakli molimiz bor. Buni ham bo'ylarini hozir o'lchab ko'rsatib beramiz. Ikkala tish bosmagan, bu yerda bironta mol tish bosmagan. Mana bo'ylari, ol tomonini o'lchaymiz. 1.13. 8 kurak, 4 oydan o'tgan bo'g'oz, oq yelin, xudo xolasa yuvosh. Qo'shaqon ko'rsatamiz. Mana orqadan idishlari yaxshi. Prosta yerta sutdan chiqib ketgan ekan. Tak. Ana. Tek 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 tek. Xo'sh. Yaqin maylab qo'yibmiz-da bular. Tek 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 tek. Yuvosh. Hamma yo'q joyda. Xo'sh. Buni yaqin maylab qo'ygan ekanman. Mana mana shu mollarimiz. Endi bularni narxiga keladigan bo'lsak, narigi 5,5 oyliklar
11 milliondan kam bor, vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Manolar. Xo'p, xo'p, xo'p. Yo, bularda 11 yarim emas, 11 milliondan kam bor. Bularda 10 yarim kam bor, mashina suti bordi. Kechki turoyli turoydan o'tgan. Manoni ham 11 million kam bor, sementdan. Bu 10 million kam bor. Dastavkasi ham bor. 8 kurak, tish bosmagan, tekshirib olaverasizlar. Bo'yi oldidan o'lchanganda 1.13